Boş rollerde Yusuf Gökhan Atalay, Payidar Tüfekçi Oğlu. Rollerde Baran Akbulut, Mehmet Çepiç, Sedat Tosun, Mehmet Ali Tuncar, Asuman Çakır, Müge Uyar, Rüzgar Aksoy, Ufuk Aşar. Senaryo muhalifleri Mehmet Bozdağ, İsa Yıldız. Prodüser Mehmet Bozdağ. Rejisör Kamil Aydın. Yunus Emro. İşk Safarı. Yenge kazımış. Cüda kibirli yıkam lan. Merhamet. Hürmetli yahiler. Bugundan e'tiboran Qozi Yunus Afandi tinchlik va xotirjamlikning shariatga tatbiq etilishi uchun Nalohonning yangi qozisi lavozimida vazifasini boshladi. Qozi janoblariga avvalo Nalohon hunarmand, kosib, baqqol, temirchi, xullas barcha hunarlarni qamragan axiylar uyushmasining raislari o'laroq o'zimizni tanishtiraylik. Temirchi Bayram. Nalohon temirchi axiylari raisiman. Echkichi Azmiy. Echkichi axiylar raisiman. Attor Husna. Attorlar raisiman. Duradgor Lochin, duradgorlar raisiman. Qozi janoblari, safimizda faqat kitobchilar raisi bilan polatchilar raisi yo'q. Ular mol xarid qilish uchun Anqaraga ketishgan. Bu yerda turganlar esa qolgan ahillarimizdir. Endi o'zimni tanishtirsam, bu ojiz banda Ahiy Masud. Imkon qadar Nalohon Ahiy uyushmasi raisiman. Bu o'z xohishim bilan emas, boshqa nomzod yo'qligi uchun. Shu bilan birga Nalohon hamda uning atrofidagi barcha terichilarni raisiman. Kaminani terichi Masud deb ataydilar. Og'alar, mendan oldin usul yo'l-yo'riq qanday bo'lgan bilmayman. Men faqat adolatni bilaman va unga ishonaman. Bugundan boshlab Nalohonda biror kishining oyog'iga tikan kirsa, mahkamada o'sha tikandan hisob so'raydi. Qani endi aytingchi, ahvolingiz qanday? Mendan biror talabingiz bormi? Temirchilarning ishlari qiyin ahvolda. Oloya portidan kelayotgan temir karvoni qaroqchilar tomonidan talon-taroj qilingan. 2 yildirki soliqlardan belimiz bukildi qozi janoblari. Bekimiz mo'g'ullar so'rayapti deb soliqlarni keskin oshirib yubordi. Mo'g'ullar istagani uchun degan gap yo'q. O'g'alar. Ishimiz mish-mish tarqatish, g'ibat qilish, siyosat bilan mashg'ul bo'lish emas. 2 yildirki yobonli bozoriga bir dona cho'p ham olib chiqolganimiz yo'q. Chunki rastalarimizdagidan boshqa sotadigan hech narsamiz yo'q. Bundan keyin sizlar ham ishingizni, biz ham o'z vazifamizni bajaramiz. Soliqlar borasida bek bilan ko'rishiladi. Sizga mol keltiradigan karvonlarning xavfsizligi qat'iy ta'minlanadi. Bundan xavotir olmang. Rahmat.
Oyoqlarimda suv yig'ilib, chaqa hosil qilibdi. Qattiq qatishyapti. Kasal tuzalgisi kelsa, tabib o'z oyog'i bilan keladi deyishadi. Tabib Mikelni muolajaxonasi ana u yerda. Xohlasangiz bir ko'rib qo'ysin. Assalomu alaykum tabib Mikel. Va alaykum assalom, marhabo. Tabib Mikel. Bu qozi Yunus janoblari. Xabarim bor, Hasan og'a. Yunus afandini ko'rganman. Keling, bu yoqqa o'tiring. Oyog'imga suv yig'ilibdi. Qani bir ko'raylikchi. Yayo yurishga o'rganmaganingiz ko'rinib turibdi. Yurishga o'rganganman, lekin umrim Qoratoy madrasasi hovlisida kechdi. Kira, marhamni uzat qizim. Bo'ldi. Mana bu malhamni kunda 2 bor yaraning ustiga surasiz. Keyin ustidan quruq tozalatdi bilan bog'laysiz. Aslo suv tegmasligi kerak, hattoki ter ham. Yara terining tagiga ham o'tibdimi? Biz hakimmiz qozi janoblari, bor yo'g'i tashqarisini ko'ra olamiz. Ham tashqarisini ham ichini ko'ra olish faqatgina Toptiq Emroh hazratlariga xosdir. Ana onu ushlanglar. Ushlanglar. Bo'sh. Ushlanglar. Yo'ldan qochinglar. Ushlanglar. Yo'ldan qochinglar. Yo'ldan qoching. Yo'ldan qochinglar. Qochinglar. Qoching yo'ldan. Nima bo'ldi ekan? Kimni quvlashyapti? Qochgan minbar chiqasan emasmi? Ha. O'sha. O'tozgas. Kim bilsin nima ayib qilgan ekan, qochib ketdi. U qayerga yo'qoldi? Yerdorlib yutib ketgani yo'q-ku. Aybi nima ekan og'am? Sen buni o'zidan so'raysan. Men faqat buyruqni bajaryapman. Qani ketdik. Shu yerda qochayotgan bir kishini ko'rdingmi? Ko'rmadim. Bir qochoqni qidiryapmiz. Uni ko'rdingizmi? Bilmasam, ko'rmadim. To'xta. Biror xato qildimmi, begim? Yo'q. Bo'ldi, ketishim mumkin. Alloh rozi bo'lsin, begim. Tutolmadingiz, shundaymi? O'sha qotilni toping. Zobit boshi, darhol topib, adolatga taslim eting. Nallixonni ostin-ustun qilib bo'lsa ham, u qotilni topib keltiring. Xo'p, bo'ladi qozi janoblari. Vazifangizni ko'ngildan ado qiling.
yoxud o'zingizga boshqa biror ish toping, zobit bosha. Tez qidiringlar. Tinchlik, Hasan og'a? Tinchlik emas, Bayram og'a. Tinchlik emas. Ruxsatsiz tutkilaganingizni ko'rib, mo'g'ullar bostirib keldimi deb o'ylabman. Hech qayerda yo'q, og'am. Tezlik bilan harakat qiling, qochib ketmasin. Zobit bosh Hasan. Minbarchi Hasan nima gunoh qilibdi? Biz uni taniymiz. Biz qonunga bo'ysunishdan boshqasini bilmaymiz, Bayram og'a. Qariya. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz hali ham yuribsizmi? Senga nima deyishim kerak? Shunday martabali qozi bo'la turib, nahot biror uloving bo'lmasa. Kel o'tirib biroz nafas rostlaymiz. Qayerdan kelib qayerga ketyapsiz deb so'rasam, albatta yo'ldan kelib yo'lga ketyapman deb javob berishingiz aniq. Temirchiga bolg'amni yasatishga bordim. Bu bilan tosh maydalaysizmi? Qo'limga olib ko'rmasam ham, temirchi ishini yaxshi bajargani ko'rinib turibdi. Hunarmandlarimiz hammasi ishini yaxshi bajarishadi. Halol pul topish singari o'z vazifasini to'g'ri bajarish ham muhimdir. Ustalarimiz ham yaxshi, ham mohirdirlar. Xo'sh, haliyam savolimga javob bermading, oting yo'qmi? Yoningizga ot minib borsam ham, baribir yo'lda yayov davom etaman. Buni yashab ko'rdim. Hazrat Musa alayhissalom bir kun qo'llarini duoga ochib, Robbim, menga bir yo'ldosh ber deb so'radi. Oqshom kirgach, ovqatlanayotib qarasa, uyda bir tomchi ham suv qolmabdi. Suv idishlari qup-quruq, shunda qanday qilib chashmaga borsam ekan deb o'ylanib turganida eshik taqiladi. Ochib qarasa bir darvish ekan. U bir aqchi so'radi. Shunda Musa alayhissalom uning qo'liga suv idishlarini tutqazib bor, chashmadan suv to'ldirib kel dedi. Darvish borib chashmadan suv keltirdi. Musa alayhissalom unga bir aqchi berib jo'natdi. Keyin yana qo'llarini samoga ochib takror Robbiga yolvordi. Robbim, menga bir yo'ldosh ber. Shunda Hizr alayhissalom uning yonida paydo bo'ldi. Sen bilan qanday yo'ldosh bo'lamiz, ey Musa? Kelib ko'rdikki, sen hatto noiloj qolgan bir darvishga ham ish qildirmasdan turib biror aqchi bermaysan. Madomiki o'zingga bir hamroh istagan ekansan, endi sen mening aytganlarimga kirasan dedi. Shunda o'rtog'i Yusho Musa alayhissalomga dediki, o'sha paytda Yusho ham payg'ambar edi, ammo hukm sohibi emasdi. U davrlarda payg'ambarlik vazifasi Musa alayhissalomda edi. Shunday qilib Yusho dediki, Xizrning qanchalik talabchanligini bilaman. Shu sababli u bilan yo'ldoshlik etishga kuchim yetmaydi. Shunday deya u ketdi. Bu holda bandaning boshiga ne kelsa, yo'ldoshdan emas, yo'ldandir. O'sha kuni yo'lda uchragan qotilni bugun ko'rib qoldim, lekin zobitlar qo'ldan chiqarishdi.
Qatil o'sha deb qat'iy aytyapsan. Ko'zim bilan ko'rganimga ishonmasam, nimaga ishonishim kerak? Mening ishonganlarim orasida juda ham ozi ko'z bilan ko'riladi. Bu yarim ko'r ko'zlarim bilan kamdan kam narsani ko'raman. Hamma tarafni qaranglar. Men barchani qidirayotganingni bilaman, Hasan og'a, lekin u bu yerda yo'q. Demak, uni qayerdaligini bilasan? Men qayerdan bilay, og'am? Ustam do'kondan bir odam uzoqlashtirmaydi. Tinchlikmi, og'alar? Tinchlik emas, Husn og'a. Men barchani nima uchun qidiryapsiz, bilmayman, lekin u bu yerda emas. Buni bildik, Husn og'a. Do'kon, odam. Hamma yerni bir-bir qarab chiqing. Men barcha kirishi mumkin bo'lgan barcha eshiklardan axtarilsa. Xo'p, bo'ladi, og'a. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. U holda buzg'unchining, qotilning o'g'ri emaylikmi? Borsin, adolat tarozisi buzilsa buzilsinmi? Sen bilimli qozisan. Albatta biz singari savodsiz qariyadan o'rganmaysan. Lekin shuni bilki, adolat aybni, aybdorni emas, so'ngiga qadar ma'sumiyatni axtarishdir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qozilikka tayinlanganimiz Nalxonda tez tarqalgan ko'rinadi. Hey! Oy, sen! Haqiqatda qotil bo'lmasa, unda nega qochib ketdi? Sen nima uchun ustiga bostirib borgan bo'lsang, u shundan qochgan. Men suvni kechib o'tgunimcha qochib ketdi. Qayg'urma, qozi janoblari. Qo'lingdan qochgani bilan qadardan qocha olmaydi.
Janoblar, Alloh haqqi, bu odamni qo'lidan meni qutqaring. Meni undan ajratib oling. Jonimdan to'yib ketdim. Har kuni kaltaki ishdan to'yib ketdim. Uyda ovqat yo'q deydi, uradi. Dalaga kech kelding deydi, uradi. Ichim mast bo'lib kaltaklaydi. Qachon nimadan jahli chiqsa meni kaltaklaydi. Boshqa chidolmayman. To'yib ketdim. Yol boraman qozi janoblar. Yol boraman. Alloh haqqi meni bu odamdan qutqaring. Ishonmang qozi janoblari, bu xotin yolg'onchi. Hammasiga tirikchilik, yetishmovchilik sabab. Yetishmovchilik kimning asabini buzmaydi-ki? Ichkilik harom ekanini bilmaysanmi, g'ofil? Tashlayman. Tashlayman. Qasam ichaman, boshqa ichmayman. Faqat oilam buzilmasa bo'ldi. Va'da beraman. Bugundan boshlab sharobni og'zimga olmayman. Quyidagicha hukm chiqaraman. Da'vogar hamda aybdor o'rtasida ajrim sabablari bo'lmagani uchun Munavvar qizi Oyishaning Yoriq Alposho o'g'li Nomon bilan nikohi davom etajak. Yo'q. Yolvoraman qozi janoblari, Alloh rizosi uchun meni bu zolim odamni qo'lida qoldirmang. Yolvoraman. Bu ishing adolatga, shariatga qarshi kelishdir. Qutqaring meni qozi janoblari. Yolvoraman, qutqaring. Iltimos, uni qo'lida qoldirmang. Yolvoraman. Zobit boshi. Nalohonda axtarmagan yerimiz qolmadi, qozi janoblari. Lekin hech qayerdan topolmadik. Barcha tomonga xabar yuborilgan. Qidiruv davom etmoqda. Qayerga yashiringanining xabari albatta keladi. Film Azon New Media studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Gulbahor Abdulloh. Filmga aktyorlardan Behzod Muhammad Karimov, Muhammadjon Xo'jayev, Elbek Mirzohidov, Dildora Rustamova ovoz berishdi. Rejissyor Elbek Mirzohidov. Ovoz rejissyori Sardor Qoriyev. Rejissyor assistenti Husan Samigov. Muharrir Gulbahor Abdulloh.